Bizga case olib kelishdi. Tak, H61 yig'ilgan i5 ikkinchi pokoleniya operativka. DDR3 8li video kartasi Zotac GTX 1650 ekan. Blok taniyamiz 700 yozilgan ekan, lekin buni nagruzka tekshirib ko'rish kerak. Hop, bu sborkamizni kuchaytirib bering deyapti-da. Bunga kamida 6 GB video karta qo'yishimiz kerak. RTX 3060 operativkani 32 qilib. Bu yerda xullas video kartani kuchaytiradigan bo'lsa, blok kuchaytiramiz. Tak, plata toshni o'zgartiramiz. DDR4 ga aylanadi. Operativka 32 bo'ladi. Kamida i5 12-pokoleniya F tosh bo'ladi. Video kartamiz RTX 3060 6 GB bo'ladi. Bundan kattarog'ini qo'ysa ham bo'ladi. Nakapitel o'zi qolar ekan, 512 SSD sistema uchun qo'yganmiz. Kullerni ham iloji bo'lsa axlashlik narsa almashtiramiz normalisiga. Xudo xolasa talablarga javob beradigan qilib yig'ib beramiz. Lekin bu sborkamiz katta video kartalarni qabul qilmaydi. Sababi platamiz kichkina, qizib ketadi. Tем более ikkinchi pokoleniya.